ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida, kasbiy tayyorgarlik haftaligi doirasida, ya'ni sport kunlari, sport mashg'ulotlari bilan birgalikda qo'l jangi mashg'ulotlari ham o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad xodimlarni xizmat faoliyat doirasida, ya'ni fuqarolar bilan salbiy holatda yuzaga kelish mumkin bo'lgan vaqtlarda qo'l jangi san'atlaridan foydalanib, muammolarni va xubzarliklarni bartaraf etishdan iboratdir.